manzillarda yashash taraqqiyotga xos xususiyat. Mamlakatimizda hududlarni kompleks rivojlantirish, yo'l transport infratuzilmasi, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarini barpo etish hamda shu asosda aholining turmush madaniyatini yuksaltirish islohotlarning mazmuniga aylangan. Bugun bu jarayonlar qanday amalga oshyapti? Muxbirimizning jurnalistik surishtiruvi ana shu savolga javob topadi. Bozorlar nainki savdo-sotiq manzili, balki xalq qadriyatlari, madaniyati va tutumlarini ko'rsatuvchi ko'zgudir. Shu ma'noda mamlakatimiz Toshkentda, Toshkentdagi bozorlardagi holat tom ma'noda yurtimiz yuzi desak to'g'ri bo'ladi. Biroq poytaxtimiz bozorlaridan nafaqat xorijdan yoki viloyatlardan kelganlar, balki toshkentliklarning o'zini ham ko'pdan beri qiynaydigan qator muammolar borligi ham chin. Poytaxtimizdagi ikki yirik bozordagi real ahvolni o'rganish asnosida bu muammolarni tahlil qilishga urinib ko'rdik. Chilonzor buyum bozori poytaxtimiz darvozasida joylashgan. Mazkur savdo majmuasiga yaqinlashar ekansiz, naq talotub tirbandliklar qarshisidan chiqasiz. Ostona xatlamay muammoga chalkashasiz. Ayniqsa Bek Baraka va Abu Sahi savdo majmualari o'rtasidan o'tuvchi katta avtoyo'lda shu qadar mashinalar tirbandki, bir qadam siljishning o'zi azob. Bu nafaqat mashinalarga, balki yo'lovchilarga ham juda katta noqulayliklar tug'diryapti. Ko'rib turganingizdek, yo'lovchilar yo'l o'rtasigacha chiqib ketgan. Biri ikkinchisiga yo'l bergisi kelmaydi. Biz borishimiz bilan bu tartibsizlikni oldini olishga kirishgan yo'l harakati xavfsizligi xodimlari ham shuncha harakat qilmasin, tirbandlikni yumshatishning iloji bo'lmadi. Savol tug'iladi. Qushdagini chirillatib kelayotgan bu xodimlar shu paytgacha qayerda edi? O'zi ularning vazifasi mazkur muammoni bartaraf etishdan ham ko'ra uning oldini olish emasmi? Uchta bozormi, bitta joyda o'q qolgan. O'shanchi odam ham ko'p, mashina ham ko'p. Bu patokni to'xtatib bo'lmaydi. Ippodrom hamma bozor shetda. Butun O'zbekiston keladi. Bu yerda probka bo'lmasligi uchun mana yo'lni bitta kengaytirsin, bitta mashinaga kengaytirsin bitta. Keyin yana bitta chiqadigan qilsin. Onalar yo'ldan chiqadigan qilgan. Yana mundan odam bitta chiqadigan qilsin. Mana bu yerda bozorda ishchi bitta odam, mashinalar chiqib ketadi. Yana bitta otsin. Keyin bitta kengaytirsin. Mana mashina bekor turibdi. Bu yer tor bo'lib qolgan. Bitta mashinaga yana yo'lni kengaytirsin. Keyin mana bundan yana bitta chiqadigan ochish kerak. Mana mana bitta, mana ko'rdingizmi? O, antan ochgan, mundorg'odan yana bitta ochish kerak. Yo'l qoidasiga na haydovchilar, na yo'lovchilar amal qilmaydigan bu joyda aslida muammo sababchilari ham, uning jabrlanuvchilari ham shularning o'zlari emasmi? Hatto to'xtash taqiqlanadi belgisi bo'lishiga qaramay, avtomobillarni qoldirib ketganlarga nima deysiz? Eng kerak joyda astronomka zapravka o'qib qo'ygan. Odamlar chiqdi bozordan. Bor ham. Yo'q, odamlar chiqdi, mashinani to'xtatish iloji yo'q. To'xtatish stravkalar bechoralar. Olib qarab. Olib tashasin bozor atrofida astronomka zapravka. Stoyanka zapravka o'qisa, 5 minutga ruxsat bersin. Astanovka zapravish uchun 90%ni shahardan olib tashlash kerak. Noto'g'ri qo'yilgan. Astanovkani noqol qilib qo'ysin, odamga o'xshatib. Mashinalarni xarid. Dushotkalardan oshib tushamiz. Bir muammo ikkinchi muammoni keltirib chiqarishi bor gap. Ko'z o'ngimizda sodir bo'lgan mana bu avtohalokat ham aynan tirbandlik, ehtiyotsizlik va e'tiborsizlik oqibati bo'ldi. Kimningdir jabr chekkani esa yana ham achinarli. Xuddi shunday muammoga Uchtepa tumanidagi O'rikzor savdo majmuasida ham duch kelish mumkin. Bu yerda avtoulovlar turna qator bo'lib, tezroq harakatlanish ilinjida biri ikkinchisiga signal beradi. Bu ham mayli, muammoning kattasi bozor o'parasidagi yer osti yo'lda noqonuniy savdo faoliyati bilan shug'ullanayotgan yoyma bozorchilarning dardi bo'ldi. To'g'ri, hech qanday sanitariya talablariga rioya qilinmaydigan bu bozor ahli noqonuniy faoliyat olib borishadi. Sharoit yo'qligi uchun majbur bizlar noqonuniy o'tirishga. Sharoit qilib beringlar. Mana hamma joyga sharoit qilib berilyapti-da. Dom, bozor, hamma narsa qilib beryapti. Ko'prikmi, boshqami? Bizaga ham shu o'ziga mayli qilib bersin bozor. Hozir hamma o'zi uchun harakat qilsin deyapti. O'zi topsin, kuchiga yarasha qilsin deyapti. Masalan, men ham lechenie oladiganman. Menga birov bermaydi. Toshmiyga chiqsam palan pul deydi. O'shanga men ham ozgina gulob kelaman, yig'aman, savdo qilaman, davolanaman. Ordirga topshirib qo'yaman. Sentyabrda dedi. Men 6 oygacha cho'lolani mana gulob kelib sotib olaman. Men mana shu 2 ta sumka gulob kelaman. Qochib quvib yoqqa chiqaman, qara ahvolimni qochib quvib yoqqa tushaman. Beltepada yashayman. Men o qo'yliqqa, choqsiliga borolmayman o'g'lim. Vaqti kelsa ko'zimdan yosh oqib yig'lab o'tirgan kunlarim bo'ldi. Nimaga sharoit qilib bersin bizaga ham. Biz ham uyda 3 sotka o'tirmaymiz-ayu, bersang yeyman, ursang uraman deb. Bu yerda ham militsiyalar qo'yishadi.
tepamizda tekshiruv kelyapti deyishadi, quvishadi, biz olamiz, chetga qo'yamiz, turamiz, bir soat, ikki soatdan keyin yana qo'yamiz. Majburmiz, boshqa bozorga ketishga sharoit ko'tarmaydi. Uyimizga yaqin bo'lgani uchun shu sababli shu yerda tirikchilik qilamiz. Ha, savdo qilishni istagan aholi uchun yetarlicha sharoit yaratilmagani tufayli shu muammolar paydo bo'lgan. Ko'chadan kelib bozorda ishlamoqchi bo'lgan odam albatta shu bozorning kattakonlariga uchraydi. Xo'sh, ular bu boradagi murojaatlarni inobatga oladimi? Shuncha joy turibdi mana, bo'sh. Bo'sh joy turibdi. Shunga pirlabga qilib bersa, pirlabga qilib bersa, shular mana shu yerda savdo qiladi mana shu. Pulini to'lab ishlaydi. Noqonuniy savdo bo'lmaydi. Bular bu yoqqa haydaydi, bu yoq bu yoqqa. Mana bu yerda mashina urib ketsa nima bo'ladi? Rahbarga ham chiqdim men shuning orqali. Bizga tegishli joy bas bu hokimiyat territoriyasi deb gapiryapti. Hokimiyatgacha bordik mana viloyatga qog'ozlar bilan. Nega borsin shuncha xalq? Rahbar xalqni ishlash kerakmi? Bedagina do'konda savdo qilishdan mumkin deyapti. Do'konga yetgan puli bo'lganda bular bedag savdo qilmasdi. Abi sahiga boradi, katta-katta biznes qilardi bular. Puli yo'qligi uchun shuna bo'lmayva sotib o'tiribdi bular. O'z rizqini topish uchun bozorga chiqqan bu qatlam vakillari bugun nafaqat o'zlariga, balki iste'molchilar uchun ham zarar yetkazyapti. Ko'rib turganingizdek, buni sotuvchilarning o'zlari ham ko'rib, anglab turishibdi. Faqat ular uchun qonuniy faoliyat yuritishga sharoit yaratib berilsa bo'lgani, to'lov va boshqa talablarni ham o'z vaqtida bajarishga shay. Agar joy qilib bera qolsa, nalogini ham to'laydi, pattasini ham to'laydi. Birinchi o'rinda o'zining joyini o'zi supurib tozalab o'tiradi. Haydaydi, mayli musorxona bo'lib ketadi. Pattasini to'laymiz, naliklarini to'laymiz mayli. Hammamiz qochib, quvib, haligi nima o'g'irlik qilgandek yurmaymiz, halol topib kelamiz, halol sotib pulini qilishimiz kerak biz o'g'lim. Chilonzor tumani bo'ylab mavjud muammolarni o'rganar ekanmiz. Bir necha kun oldin boshlangan xayrli ishlarning amaliy natijalari xususida ham dastlab ikki oz to'xtalib o'tishni lozim topdik. Tumandagi ikkinchi katta Chilonzor mahallasida 2590 dan ortiq xonadon bor. Mahallada 65 ta ko'p qavatli turar joy obyekti bor. Hududda o'rganilgan muammolarning eng kattasi bu avtomashinalar turar joyidagi tartibsizlik. U yerning chiqindilar bilan to'lib toshgan edi. Tasvirga olish ishlari jarayonida noqonuniy avtomobil turar joylari buzilib, atrof obodonlashtirilayotganiga guvoh bo'ldik. Endigi navbat esa mana shu so'limgina hududda bolalar maydonchasini barpo etishdir. Biroq har to'kisda bir ayb degan naql bor. Mahalladagi 163 maktabning abgor ahvolda ekanini ko'rib, yana ta'limga bo'lgan e'tibor negadir Chilonzor mutasaddilarini chetlab o'tayotgani bizni biroz xavotirga soldi. Maktab atrofini begona o'tlar bosib ketgani, panjaralar buzilib, hudud chiqindilar bilan to'lib toshgani mana bu kadrlardan ham yaqqol ayon. Tuman pensiya jamg'armasiga qarashli arxiv binosining achinarli holati sizni tashvishga solishi ayon. 15-chi va 16-chi ko'p qavatli turar joy binolarining atrofi ham bir ahvol. Biroq tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Qachon mutasaddilar keladi-yu, siz bilan biz chiqargan chiqindilarni tozalab qo'yadi deb yashash qaysi mantiqqa to'g'ri keladi? 4-chi tor Nurxon ko'chasidagi yotoqxona tashqaridan qaraganda zamonaviy va barcha qulayliklarga egadek tuyuladi. Biroq uyning ichiga kirib borar ekansiz, aholi bu yerda muammolar girdobida yashayotganiga guvoh bo'lasiz. Masalan, mana bu xonadagi elektroshit hech qanday himoya vositasiga ega emas, hattoki xona eshiklari ham qulflanmaydi. Aholining aksar qismi nuroniylar ekanini inobatga olganda, bu ular uchun xavfsiz ekaniga shubha bilan qaraysan kishi. Hojatxona eshiklari esa hamisha qulf turadi. Uyning yerto'la qismi haqida esa gapirishning hojati ham yo'q. Faqat birgina savol tug'iladi. Nega ko'p qavatli uylarda uchraydigan eng katta muammo bu yerto'la va uning abgor holati? Albatta, ushbu savolga mutasaddilar arzirli javob yoki bahona topishadi. Ta'mirlanganiga hali 1 yil ham bo'lmagan yotoqxonaning oshxonasi ayanchli, issiq suv esa kunaro xayrini ham nasiya qilib juftakni rostlaydi. Mana bu anhorning bir qismi tumanning Chilonzor ko'chasini ham kesib o'tadi. Anhor atrofidagi tartibsizlik, chiqindilar, suvga tuflama, axlat tashlama degan tarbiyaning azaliy unsurlaridan mutlaqo yiroq. Bu ham yetmagandek, anhor yoqasidagi tamaddixonalar va ularning amaldagi qonun talablariga rioya qilinmay qurilganidir. Tumanning 4-chi sektori, 17-chi mavzial Xorazmiy ko'chasida joylashgan aholiga xizmat ko'rsatish shoxobchasi oshxona avtomashinalarini yuvish joyi haqida shunchaki fikr bildirishdan yiroqmas. Sababi ishchi guruhning o'rganishlari davomida eng ko'p murojaat ayni shu kompleks yuzasidan bo'lgan. Gap shundaki, avtomashinalarni yuvish joyida har soniyada musiqa baland ovozda yangrab turadi. Suv purkagichlardan chiqadigan shovqinlar allaqachon atrofda yashovchilarning joniga tekkan. Ularning murojaatlarini o'rganish uchun kelgan mutasaddilar negadir masalaga panjara ortidan qarab, ishni imijimida hal qilib ketaverganlar. Shuningdek, 5 yulduzlik mas'uliyat cheklangan jamiyatiga qarashli mana boshxona negadir nomutanosib faoliyat yuritayotgani, mijozlarning ko'zidan pana joylarda sanitariya holati hech kimning parvoyiga kelmayotgani achinarli holdir. Zarqo'rg'on mahallasi 16-chi mavzedagi 24-chi uyining holati haqida tasvirlarning o'zi gapirgani ma'qul. Ushbu ko'p qavatli imoratga hech qaysi shirkatning xizmat ko'rsatmasligi. Bunga sabab esa
aholining shirkat vakillari bilan kelisha olmasligi mutasaddilarga bir bahona xolos. Aslida bu atrofni chiqindilardan tozalash, sanitariya holatini yaxshilash va yerto'ladagi abgor holatni bir maromiga keltirish uchun sektor rahbari mutasaddilar odamlar bilan hamohang, bir yoqadan bosh chiqarib ish olib bora olmayotganining mevasi. Uning shundoq yonginasida joylashgan 23-chi ko'p qavatli uy oldidagi mana bu begona o'tlar bilan to'la maydon o'rinda zamonaviy tipdagi bolalar maydonchasi bo'lish kerak edi. Biroq sektor rahbarlarining har qancha da'volari aholi bilan suhbatda o'zini oqlamadi. Ularning bu nechanchi sektor kimga tegishli degan savolga javob bera olmagan xalq oldida mulzam bo'lishlari yetti uxlab tushiga ham kirmagani aniq. Chilonzor tumanining 3-chi sektoriga qarashli Ko'tarma mahalla fuqarolar yig'inida yangi mahalla idorasi hamda yoshlar uchun mo'ljallangan sport majmuasi qurilishi noma'lum sabablarga ko'ra to'xtab qolgan. Bundan eng avvalo atrofdagi 15-chi, 16-chi, 17-chi, 18-chi ko'p qavatli uylar aholisi aziyat chekmoqda. Bizning mahallada qilinadigan ishlarimiz nihoyatda ko'p. Mana hozir siz ko'rib turgan joyimizni biz bir necha yildan beri bilamiz. Atroflar o'rab qo'yilgan, lekin tadbirkor 2-3 yildan beri qorasini ham ko'rsatmasdan ishlar o'ldi-jo'lda qolib ketgan. Xalq bundan albatta norozi. Chunki xalq xohlaydi, bu yerda oldin sport kompleksi bo'lgan, boks shkola deyilardi. O'sha shkola boksi qaytadan tiklash niyati bor edi bularni. Hozirgacha bu narsa muammo mavhum. Mana yonimizda mahalla idorasi qurilish arafasida edi. Uni ham 1 yil bo'ldi kovlab qo'yganiga. Tadbirkor qorasini ham ko'rsatmaydi, uni topa olmaymiz ham, iloji ham yo'q. Kimligini ham bilmayman hatto men. Atrof hamma yerda turproqlar, uyumlar uyilib yotibdi. Ularni ko'rgan xalqimiz yanada ularni xafa bo'lyapti, bo'lsa bizadan mahalla ishlamayapti degan gaplar har xil doshnomlar meni qiynayapti. Agar u narsa amalga oshmasa majbur bo'lamiz tepaga chiqishga keyin. Mana shu yerda mahalla idorasi, ota-onalar choyxonasi, kutubxona, har bitta mutaxassisga xonalar ajratiladi degan shulardan biz nihoyatda xursand bo'lgan edik. Lekin afsuski xursandchiligimiz uzoqqa cho'zilmadi bizani. Mahalla hududida majmua uchun ajratilgan qariyb 22 sotix yer maydoni qarovsiz holga kelib qolgan. Bundan tashqari, mazkur hududda qat rozlash kerak bo'lgan mahalla idorasi o'rni ham abgor holda yotibdi. Ahvol ko'rib turganingizdek achinarli. Yana bir muammo. Chilonzor tumanidagi aksariyat mahallalarda qurigan daraxt shoxlari butalanmagan. Bu esa daraxt tagida turgan avtomobillarga jiddiy zarar yetkazadi. Mavjud holat tuman obodonlashtirish va ekologiya bo'limlari o'z vazifalariga panja ortidan qarab kelayotgandan darak beradi. Kelib, obrezka qilganlar действительно годный, яхшылары, юған жайларыны қап кетті. Ярымы қап кет орды. Нақамасыда енді. Ko'tarma mahallasi hududidagi 11-chi, 12-chi hamda 13-chi ko'p qavatli uylarning oldida joylashgan bolalar maydonchasi achinarli ahvolda. Atrofidagi o'tirg'ichlar sinib ketgan, suv oqadigan ariqlar mutlaqo yaroqsiz ahvolda. Darvoqa tumandagi qator mahallalarga xavfsizlik nuqtai nazaridan kuzatuv kameralari o'rnatilgan edi, ammo bir yildirki kameralar ishlamaydi. В 2017 году нами был взят кредит на установку видеокамер для обеспечения безопасности жителей. Мы заключили договор с фирмой ООО VIP Security. Сразу же были перечислены деньги 100% на их расчетный счет. Ребята сработали оперативно, пришли, их установили. Но подключить камеры не подключили, не вывели на участкового, для того, чтобы все камеры были связаны между собой. В течение года, полутора лет мы обращались к ним, просили, чтобы они нам подключили камеры, вывели. До сегодняшнего момента камеры установлены, но не функционируют, потому что не подключены. Вывели они его на провайдера УЗОНЛАЙН, который нам не предоставляет бесплатный порт, а другому провайдеру они не переключают. Вот у нас одна просьба, чтобы помочь нам подключить камеры. При обращении в УЗОНЛАЙН они запрашивают оплату денежных средств на их расчетный счет для подключения этих камер, оплату порта. Мы такими средствами не располагаем. Мы вообще действовали по программе «Безопасный город». И как было написано и издано указом, что это будет все делаться бесплатно, предоставляться для жителей. Но, однако же, на сегодняшний момент нам никто не мог помочь. Gapiraversak, mahallada muammolar bolalab ketgan, biroq odamlarni tinglaydigan, muammoga yechim topadigan mas'ul yo'q.
Endi tumandagi ijtimoiy soha obyektlari, ular bilan bog'liq og'riqli nuqtalar haqida to'xtalsak, ishchi guruh a'zolari bilan tuman tibbiyot birlashmasining 6-sonli markaziy poliklinikasini ko'zdan kechirdik. Bir qarashda hammasi risoladagidek tuyuladi, ammo tibbiy muassasaning ichki qismi havo aylanish tizimi bilan jihozlanmagan. Qolaversa, bino tomidan chakka o'tadi, devorlar va kirish yo'laklaridagi suvoqlar ko'chib ketgan. Bu yerda tibbiyot xodimlari uchun ham, bemorlar uchun ham qulaylik yaratilmagan. Biroq uni hech kim inobatga olmayapti. Bosh shifokor va tuman tibbiyot bo'limi rahbarining bu haqdagi murojaatlari suvga tushgan toshdek ishsiz. Navbatdagi manzilimiz 3-sektorda joylashgan 475-sonli maktabgacha ta'lim muassasasi. 1972-yilda qurib bitkazilgan bolalar bog'chasi allaqachon ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan. Bolalar sport maydonchalari esa yaroqsiz. Oziq-ovqat saqlanish kerak bo'lgan omborda har xil mebel va taxta siniqlari saqlanyapti. Binoning eshik romlari chirib ketgan, zinalar o'yilgan. Maktabgacha ta'lim muassasasi yonida qurilish ishlari olib borilmoqda. Eng achinarlisi, qurilish tashkiloti xodimlari yuqori kuchlanishli elektr tarmog'ini bor yo'g'i 3 metr balandlikda, ya'ni bog'chaning shundoqqina ustidan olib o'tgan. Xullas, maktabgacha ta'lim muassasasi allaqachon muammolar botqog'iga botib ulgurgan. Navbatdagi manzilimiz O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligiga qarashli O'zbek davlat musiqali teatri. Avvalo shuni ta'kidlash joizki, teatr katta ko'chadan umuman ko'rinmaydi. Qolaversa, bino atrofi ta'mirtalab, bino yonverini temir garaj va mana shu kabi eski omborxonalar o'rab olgan. Ijodkorlarning ta'kidlashicha, qish mavsumida teatrga tashrif buyurgan tomoshabin zalda sovuq qotib o'tirishga majbur bo'lar ekan. Sababi binoning isitish tizimi yaxshi ishlamaydi. Uzatuvlarimizni Chilonzor tumanidagi 4-sektor hududida joylashgan Katta Do'mbirobod mahallasida davom ettiramiz. Do'mbirobod 4-tor ko'chasidagi mana bu ko'p xonadonli uy barak tipida qurilgan. Uy hovlisiga qadam qo'yishingiz bilan o'zingizni hayvonot bog'iga kirgandek his qilasiz. Ko'p xonadonli uy kanalizatsiya tizimi bilan ta'minlanmagan. Umumiy hojatxona va chiqindi suvlarini to'kish uchun maxsus joylar bor xolos. Kunning issig'ida u yerdan chiqayotgan badbo'y hidga toqat qilib bo'larmidi? Bu yerdagilar 5-xonadonda istiqomat qiluvchi ayoldan shikoyat qilishdi. U ko'chadan uyiga chiqindi tashir ekan. Oqibatda siz tasvirda ko'rayotgan mana bu holat vujudga kelgan. Hovli turli xil zarar kunanda va kasallik tashuvchi hasharotlar makoniga aylangan. Bitta mana shu bizani 1-2 uyimizda kanalizatsiya yo'q. Chiqindi suvlarimizni mana ko'rayotganingizdek, mana shu yerda vygribnoy yama bor, o'shanga tashlaymiz. Уже bu yamamiz ham to'lib ketdi. Zajetka qarab yurgan paytlarimizda postoyanno pulini to'lardik, lekin mashina kelib hech artib bermagan, suvini olmagan bo'ldi. Hozir o'sha uchun to'lib ham ketgan. Undan tashqari uje yiqilib ham ketyapti hamma joylari. Galdagi manzilimiz To'q Qayrog'och ko'chasi 71-uy. Ushbu xonadonda 5 oila, 17 nafar kishi yashaydi. Ularning ko'pchiligi uyga muhtoj. Tumanning Naqoshlik mahallasidagi 23 ko'p qavatli uyda istiqomat qiluvchilarning hasratidan dud chiqadi. Uy atrofidagi ariqlar to'lib qolgan. Yog'ingarchilik vaqtida atrof ko'lga aylanadi. Uyning fasad qismi ta'mirga muhtoj. Bu yerda aholini uylantirayotgan boshqa muammolar ham bor.
Hiç kim botka kiymiydi, doğalganda hiç kim haber olmaydı, hiç kim hiç kanakangı soramaydı. İyi ben mesela bilmedim ki mahalle tarafından brok gelip, mantıla mannaka bir deski plaşat ya. Yürük geliyle, ne kadar mantıla mannaka bolu yaptı. Ulaka nasıl bana, koşunlu ozı kaldı o şecai. Kurtalık için koşunlu ozı kaldı. Kimdir, ne kadar kılıç gereği ki, o şey narsaya karar ki, başkalarım ozgar adını gitti. Bahar namadaki 317. bahçedemiz. 1964 yıl kurulgen bina derezeleri kaçan yangi romlar o'rnatilishini kutib turibdi. Bahçenin fasad kısmı ta'mirtalab. Bo'rijar mahallasida joylashgan 7-chi ko'p qavatli uy ahli tegishli mutasaddilardan bolalar maydonchasiga chim yotqizib berishini so'rashgan ekan. Biroq hali ham bolalar tuproq kechib to'p tepishga majbur. Ko'rib turganingizdek, hududdagi maydoncha jihozlari bepisand munosabat qurboniga aylangan. Shu mahallada joylashgan 9-chi ko'p qavatli uy oldida ko'lmak hosil bo'lgan va atrofga undan qo'lansa hid taralyapti. Ko'p qavatli uy yo'laklari ham yaxshi emas, yertolaga kirish joyigacha chiqindi tashlangan. Bo'rijar mahallasiga qarashli 15-D ko'p qavatli uy ham muammolardan xoli emas. 9 qavatli uyning lifti qariyb 2 yildan buyon ishlamaydi. Keksalar va kasalmandlar yuqori qavatga qanday chiqib tushishini endi tasavvur qilavering. 9-etajda invalidim bor, nogironim bor, Chernobil ishchisi bor. Tushib chiqishlar nihoyat qiyin. Yana momasi shu fasad, narigi tomondagi fasad hammasi yomg'ir yoqqanda ichkari xonadonlarga urib beradi. Oralar ochiq, chimchiqlar bemalol kirib in qurvargan. Shu fasad bilan shu lift muammosi eng kerakligi. Bu yerda nafaqat lift, balki boshqa kommunal muammolar ham yetarli. Aytishlaricha 8-chi va 9-chi qavatlarga bosim pastligi sabab sovuq suv ham chiqmaydi. Endi o'zingiz ayting, suv bo'lmagan ko'p qavatli uyda yashab bo'ladimi? Hududdagi 7-chi ko'p qavatli uyda yashovchilar ham muammolar girdobida qolgan. Uy oldi pastligi sabab yog'ingarchilik vaqtida hamma suv shu yerga to'planadi. Bundan tashqari fuqarolar hududda bolalar maydonchasi yo'qligidan nolishmoqda. Bizani domni mana shu oldlarni uqlon bo'lib qoldi-da, o'rtadan kema bilan yomg'ir yog'sa kema bilan bolalar o'ynaydigan joyimiz yo'q. Bolalar ham yura olmaydi mantida. Suv to'lgani. Yo'q, yo'q, plastatkamiz ham yo'q mana. Ahvolimiz mana shu. 266 maktabgacha ta'lim muassasasidamiz. Bolajonlar uchun mo'ljallangan yozgi o'yingohlar ta'mirtalab. Bog'cha mudirasining aytishicha, u mazkur muammo yuzasidan tegishli tashkilotlarga bir necha bor murojaat qilgan, lekin ko'rib turganingizdek hamon muammo bartaraf etilgani yo'q. Tuman mutasaddilari va sektor rahbarlari o'z vazifasiga sidqidildan yondashmasa, mavjud holatlarni joyiga chiqib o'rganib, tahlil qilib, ularni bartaraf etish yuzasidan tegishli chora-tadbirlar ishlab chiqmasa, ahvol o'nglanmaydi. O'z vazifasini vijdonan bajaradigan, fuqarolar oldida hisobdor ekanligini anglab yetgan tuman mutasaddilari va sektor rahbarlari bu haqda jiddiyroq o'ylab ko'radi degan umiddamiz.